Biz MSMga propan yoki metan qo'ygandan keyin qanday qilib tekshirib olish kerak, bilarmisiz? Обязательно birinchi o'rinda konseyni qo'shish kerak. Mana konseyni qo'shdingiz. Konseyni qo'shganingizdan keyin motorga yanada nagruska tushadi. Ahamiyatni qo'ying, bu metanda turibdi. Taxometr umuman qaytgan yo'q. Endi yurishi qanday bo'ladi deydigan bo'lsangiz, mana qarang. Gaz bosdingiz, biz nagruskada tekshiramiz atelepda. Ahamiyat bering, 4000 ga chiqmasdan skor salmashtirilyapti. Bu degani ideal holatda MSMga metan ham propan ham qo'ysa bo'ladi. Faqatgina siz har doimgidek tanlovda to'g'ri qilsangiz bo'ldi. Ya'ni uстановка siz eng qimmat zapchast bilan yig'siz ham, qayta aytaman, uстановкani to'g'ri qilmaydigan bo'lsangiz, simlarni bir-biriga kontakt berib ulagan vaqtida o'shalarni mustahkam qilib va zavodskiy lattali izolenta o'rab va simlarni kuydirib ulaydigan bo'lsangiz, o'shanda sizning mashinangiz aytganingizni qiladi. Gap faqat zapchastda emas, eng qimmat zapchast bilan yig'siz ham, lekin boyni uстановкani to'g'ri qilmasangiz, mashina yaxshi ishlamaydi. O'zingizga kelishingiz mumkin, 100% haydab test qilib, mashinangizga kerakli propan metanda qaysi holatda tekshirish bo'lsa, o'sha holat 100% o'zim qilib beraman. Shuning uchun aytaman, aka, siz obuna bo'lib qo'yavering. Bir kun xuddi shunday xizmat kerak bo'lganda bizni qidirib qolmasligingiz uchun bu videoni MSMchilarga yuborib qo'ying. Xudo xolasa, kafolati bilan ishlarini 100% qilib bitkazib beramiz. Tanlovda adashmaymiz, obuna bo'lishni unutmang. Obuna bo'lganingizdan keyin avtomobillarga oid hamma xabarni imkon qadar berib o'tamiz sizlarga. Bu videoni MSMchilarga yuborib qo'ying. MSMga metan qo'yib yurg'izib ko'rsatdik sizlarga. Keyingi video obzorda propannikini qilib beramiz. Pastda raqam qoldiramiz.